Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlarga mana shu ko'rib turganlaringni hammasini narxi bilan tanishtirib chiqaman. Qiziqqanlar uchun juda ko'pchilik so'rayapti narxini. Xudo xolasa mana shu archalarimizni holatlari tanlab olish uchun 200 ming so'mdan chiqazib beramiz. Ichidan chiroylilarini tanlab chiqazib beramiz. Donaga ham chiqazib berilaveradi. Xudo xolasa optimga boshqa narx gaplashiladi. Xudo xolasa mana mevalarini qaranglar, mandarinlarimizni mana holatlari juda ham chiroyli holatda. Narxlarini 200 ming so'm bu ham. Xo'p. Bularimiz sahrni yo'qotadi, juda ham shifobaxsh. Bularimizni 250 ming so'mdan qo'yib beramiz. Olib kelaveringda kamerani. Mana xudo xolasa bu gullarimiz 15 tadan g'unchasi bor. Narxlari 150 ming so'm. Mandarinlarni o'rtacha holatdagilarni so'raganlar uchun mana buni mevasini ham yesangiz bo'laveradi, xudo xolasa. Juda ham shirin. Kimga kerak bo'lsa bog'lanaverasizlar. Mana bularimiz 400 ming so'mdan chiqazib beramiz. Bularimiz 500 ming so'm 3 qavatlilari. Mana gullarimiz 150 ming so'mdan. Azaliya gullari. Mana chiroyliligini qarang buni. Buni kichkinalarini so'raganlar uchun mana kichkinalari 80 ming so'm. Xo'p, bularimiz ham 80 ming so'mdan, bu tarafdagilarimiz ham 80 ming. Kofe daraxtlarimiz narxlari 200 ming so'm. Bu qarang, ofislarga juda ham chiroyli holatda turadi. Bag'ra chamila gullarimiz. Hop, bular narxlar bilan tanishtirdik. Bu kraton o'simliklarimiz narxlari 300 ming so'mdan chiqazib beramiz. 400 ming, 500 ming sotilgan gullarimiz hozir aksiyada do'stlar. Bular ham ofislarga juda ham chiroyli holatda. Mana ikki qavatli holatdagilari kelgan. Chiroyliligini qarang, o'syapti bu hali ham. Bularimiz ham 400 ming so'mdan chiqazib beramiz bular. Olib kelgan. Mana bu katta razmerdagilari ochilib turibdi. Juda ham hidi shirin. Zo'r. Bu ham 400 ming so'm chiqazib beramiz. Bularimiz 250 ming so'm. Xo'p. Kamila gullarimiz 300 ming so'm. G'unchasi 30 ta 40 tadan g'unchasi bor. Ochilib yotibdi mana. Xo'p, bu tarafdagilarimiz ham bularimiz skidkada 150 ming so'mdan qo'yib beramiz. Kratonni sarig'idan so'raganlar uchun bularimiz ham 200 ming so'mdan qo'yib beramiz. Olib keling kamerani. Videoni o'tkazib yubormang. Eng qiziq joyiga kelyapmiz. Dekabris gullarimiz. Katta razmerdagilar, holatlarni qarang, ochilganini qarang, 55 ming so'mdan narxlari. Bularimiz 55 ming. 55 ming, 55 ming. Hammasi 55 mingdan olib keling. Mandaringa mana kichkina holatdagilar. Bu ham 55 ming. Dekabrisda mana kattasidan so'raganlar uchun narxlari 150 ming so'm. Holatini qarang, kattaligini qarang mana. Archalarimizdan o'sha narx, ichidan chiroylisini tanlab chiqazib beramiz 200 ming so'mdan. Bularimiz 300 ming so'm. Ofislarga juda ham chiroyli holatda. Umuman tikoni bo'lmaydi. Yosh bolalarga beziyon, archamiz ham beziyon do'stlar. Mana umuman tikoni yo'q. Bizni kuzatishda davom etinglar, like pastga bosib qo'yib, do'stlarga yuborib qo'yishni esdan chiqaramiz. Bemalol bog'lanaverasizlar, pastga nomer qo'yib qo'yamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.